Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjir Pay – moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari 24:7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjir Pay – Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 22 fevral kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 43 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 212 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 221 279 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 51,19 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 14 411 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 441 109 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubli kursi esa 0,57 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 159 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 159 520 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,09 so'mga ko'tarilib, 1 qozoq tangasi 24 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 24 880 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.